Farosat maktabda o'qitilmaydi. Biror bir kitobda o'qitilmaydi bu farosat. Madrasada ham farosat darsi yo'q. To'g'ri, etika darsi bor, lekin bu bizni diniy jihatdagi farosat darsiga to'g'ri kelmaydi u. Farosatlik ota bilan onaning tarbiyasi orqali olinadi. Buni qanday qilish kerak deganda Imom G'azzoliy aytadilarki, har bir ota ona farzandini qilayotgan ishini, farzandiga topshirgan ishini nazorat qilsin deydi. Aytaylik, ona kirlari yuvib qo'y qizim dedi. Shu kirni yuvishi, kirni yoyishi qarasin. Ko'zga ko'rinadigan holatda yoyiladigan kir bor, panada yoyish kerak bo'lgan kir bor, ustiga bir narsani yopib qo'yib yoyish kerak bo'lgan kir bor. Ona nazorat qilsin. Ota o'g'liga bir ish buyursin-da, o'sha ishini nazorat qilsin. Ishida kamchilik bo'layaptimi? Bolam mana bu bunaqa emas, bunday qilgin deb to'g'rilasin.